Kobalt mashinasi mashina zarb bo'lganda dvigatelda drive balansini qo'yganda normalniy detonatsiya bo'ldi. Hozir bolalar uni programmasini qilishadi. Detonatsiyani aniqlash uchun programma shart emas, men hozir bu shogirdlarga dars o'tdim, o'sha dars bo'yicha programma orqali qanaqa qilib detonatsiyani aniqlash mumkin. Kobalt avtomobilda o'shani hozir o'rganishadi. Hozir programmirovaniye protsedurasi i savat qilgandan keyin skamatikni ulab turib, точный диагностика bo'lishi uchun aynan qaysi silindrda detonatsiya borligini bilib olamiz. Точный диагностика bo'ladi. Birdami, ikkidami, uchdami, to'rtdami. Ana o'sha narsani hozir diagnostika apparatimizda ko'rsatadi. I shu bo'yicha действовать qilamiz, ya'ni shu problemasini ustraning qilib beramiz. Hozir masalasi bo'yicha Telegram ssilkada qoldiraman, o'shanga bog'lanasizlar va kelib inshaalloh ishlarni qilsanglar bo'ladi. Ya'ni avtodiagnostika kursini mukammal to'liq o'rgansanglar bo'ladi. Programmirovaniye, elektroschemalar bilan ishlash, mashinani to'g'ri diagnostika qilish, unga tashxis qo'yish, ya'ni aynan qaysi joylarida ishdan chiqqan, qaysi datchiklar qanaqa ishlaydi, nechchi volt tokka ishlaydi, hammasi bo'yicha to'liq podrobniy informatsiyaga ega bo'lasizlar. Kursimizni o'rganasizlar, o'zi mukammal professional darajada ishlab o'tishasiz. Bolalar hozir o'rganish jarayonida, dars jarayonida. Yozib bo'ldimi? Ta Kobalt mashinasini bolalar programmirovaniye qilishdi. O'zi aslida asiatskiy variant Kobaltlarda propisk zarjigan diagnostika sanamaydi. Qani? Mana qaranglar, nakopleniy chislo propis silindri 3-chi, 3-chi silindrda уже normalniy propis sanab turibdi. Bo'ldi, endi shu bo'yicha test qilamiz. Mashinani o'chiramiz, 3-chi silindrni yechib tekshirib ko'ramiz hozir. Shunaqa yo'llari ham bor aniqlashchi. Qaysi silindrda ekan, bobinalarni o'rnini alishtirib, yo'qotib yurgandan ko'ra, shunaqa точный diagnostikalar bilan tekshirib olsa ham bo'ladi. Ha, endi yechamiz. Shogirdlar ketdi mana birinchidan ключ olib chiqqan. Davay, shogirdlar, qiziqadi deganlar, Telegram sahifasiga o'tasizlar. Telefon qilish foydasi yo'q. Telegram orqali ishlamasangiz bo'ladi.